Nima uchun doim yuzing yorqin, ajin yo'q deb judayam ko'p savol eshitaman man. Buning sababi Faberlic kompaniyasining vitaminga va kislorodga boy kremlaridir. Faberlic kompaniyasida yana yangilik. Bu tarkibida 24 karatli tillasi bor Be Royal seriyasi. Kunduzgi kremi terini darhol uyg'otadi va uning go'zalligi va yoshligini saqlab beradi. Tungi kremi ajinlarni tekislaydi, terini tiklashga yordam beradi, stresslarni yo'qotadi va judayam chuqur tinchlantiradi. Asal qoliplari botirilgan oltin niqobimiz 15 daqiqani ichida terini o'zgartiradi, qattiqlashtiradi, mustahkamlaydi va judayam yoshartiradi. Yuzni yuvish uchun молочко eriydigan oltin zarralar bilan yengil va nozik tozalaydi. Kirlarni, ortiqcha sebumlarni, SPF qoldiqlarini va pardoz izlarini yumshoq tozalab beradi. Пора larni torayishiga ham judayam katta yordam beradi. Ko'z va qovoqlar uchun kremimiz ko'z atrofidagi nozik teriga ehtiyotkorlik bilan g'amxo'rlik qiladi. Yosh va yuz ajinlarini paydo bo'lishini oldini oladi. Terini chuqur tozalaydi, oziqlantiradi va namlab tiklab beradi. Ikkita applikator nuqtali qo'llash va lifting massaji bo'lib, nigohni yosh va yorqin qiladi. Bu seriyamiz tarkibida 600 dan ortiq qimmatli moddalar, aminokislotalar, makro va mikroelementlar, vitaminlar bor. Terini chuqur tozalab, hujayralarni yangilanishini rag'batlantiradi, terini yumshatadi, mustahkamlaydi, oziqlantiradi, kollagenlarni sintezlanishiga juda katta yordam beradi.